Mana o'rtoqlarim mashqqa ham yetib keldi mana hozir. Urushib qolganmiz bular bilan. Amar, Akmal, Antoniy bo'ldi mana yana qaytadan 3 kishi bo'ldi. Qo'lga tushib qoldik. Qo'lga tushib qoldi mana mana. Mana. Manga anaqa berib ketdi ular mana. Chopib ketishdi yo'lda mana. Ikkita o'rtog'im. Man endi majburman endi yoni. Assalomu alaykum. Bahodir aka. Sizimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum Akmal aka. Xafa bo'lishi yo'q, turbadan endi. Ya bo'ldi, qanaqasiz? Sog'liklar, xonadonlar, yaxshimisizlarmi? Tinchmi? Yaxshi keldinglarmi? Bola chaqa yaxshimi? Xudoga shukur, yaxshi. Bola yaxshi. Charchami? Aka ham yaxshi. Ha, bular mani sinfdoshlarim mana. Birinchi sinfdan billamiz mana, Xudo xohlasa. Qalaysan? Sinfdoshlar. Sani yaxshimi? Mana yetib kelishdi darrov, o'rtoq ulfatlar yetib kelishdi darrov mana. Omon bo'linglar. Ishonmadik o'zini. Ha, mani ko'chaga xotinimga ishonmang, bular ko'timdan quvib kelibdi mana. Tanjoningiz sog' bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin.